Assalomu alaykum. Man bu fikrimni aytib o'tishim kerak. Odamlar qo'rqadi rahbarlar haqida ba'zilar gapirishga, boshqaga, lekin man o'sha kam sonli bo'lsa ham konstitutsiyaga ishonadigan, uni qoidalaridan, qonundan, uni bergan huquqlardan foydalanishga harakat qiladigan kam sonli bo'lsa ham shunaqa odamlardan bittasiman. Man ishonaman shunga, qanchalik qiyin bo'lmasin, shu qonun yo'lida u bergan erkin fikr bildirish kafolatidan foydalanib fikrimni aytishga. Demak, bugun Toshkent shahrida bo'layotgan holatlar, bu yoqda ekologiya dushmanlik, daraxtlar kestirish siyosati, bu yoqda elektr zaryadlash stansiyalarini har xil bahona bilan tirnoq tagidan kir qidirib uzdirib tashlash, buzdirib tashlash siyosati, bu yoqda do'kon bekatlarida xususiy mulk qonuniy bo'lsa ham, shunga qaramasdan turib, noqonunlarku boshqa gap, qonuniy bo'lganlarini ham sud qarorisiz, konstitutsiyaga zid ravishda buzib tashlanayotganligi, shunchaki Toshkentda hozirgi Toshkentni boshqarayotgan hokimi va uni jamoasi eng yomon hokim va eng yomon jamoa bo'lib tarixda qolayotganligini anglatadi. Toshkent shu paytgacha bunchalik ko'p qonunbuzar, konstitutsiya buzar hokimni ko'rmagan. Man esimni taniganimdan beri man ko'rmaganman. Odamlar Jahongir Ortiqxo'jayevdan ba'zan e'tiroz qilishib, xafa bo'lishardi, norizo bo'lishardi, lekin shu inson ham xalq bilan muloqot qilar edi, jurnalistlar bilan gaplashardi, qanchalik qiyin bo'lmasin, savollarga javob berardi. Bu hokim hozir Toshkent hokimiyatini shunchaki bir prokuraturaga aylantirib qo'ydi, qo'rqinchli idoraga. Faqat yangi soliq o'ylab topish, ko'chani toraytirib chizib qo'yib, unga pul to'lanadigan narsa qilib qo'yish, bu yog'ida ko'chada mana do'konlarni nomi bo'lsa, uni olib tashlab, unga ham reklama sifatida pul ber deb qilish, undan soqqa ishlash. Endi uzrku, mana shu dala bekatlarni ham buzdirib tashlayapti. Mayli, noqonuniylarni-ku buzish kerakdir, lekin ham u ham sud qarori asosida buzish kerak. Xususiy mulk kafolatlangan konstitutsiya asosida. Bu hokimiyat unga ham qarayotgani yo'q. Eng yomoni, odamlarda ishonchni yo'qotyapsizlar. Ommaviy ravishda tashlab qochishni boshlaydi investor ham. Mana kecha zaryadlash stansiyalarini buzayotganda shunga pul tikkan angliyalik investor bor ekan, uchib keldi, gaplashdim, qo'rqyapti. Nahotki O'zbekiston shunaqa qonunsiz nimaga aylanib boryaptimi? U ham shokda. Nima qilyapsizlar sizlar? Mana tarixda bundan keyin ham, manimcha, kelajakda avlodlar reyting qilgan vaqtida eng ko'p odamlar norozi bo'lgan davr qaysi desa, Toshkent shahrida mana hozirgi hokimlar hokimlik qilayotgan davr nazarda tutiladi. Bu mani fikrim. Juda yomon hokimlik qilyapsizlar. Prezidentni bergan ishonchidan foydalanib, prezident hokimlarga tegmalaring deb turib bir ikkita idoralarga bergan topshirig'idan foydalanib, konstitutsiyani istagancha buzyapsizlar. Konstitutsiyani ishlashga kafolat bergan shaxs bu prezident bo'ladi. Siz prezidentni obro'sizlantirish bilan shug'ullanyapsizlar bir vaqtni o'zida. Qarang, muhtaram hokim, o'rinbosarlar, bilib qo'yinglar shuni. Hozir amaldasiz, istaganingizcha zo'ravonlik qilishingiz mumkindir, lekin har bir ishingiz uchun vaqt kelib javob berasiz. Qolmaydi javob berishdan. Odamlarni qaqshatyapsiz. Kimdir qarg'aydi sizni, kimdir kuchi yetgani yozadi. Boshqa iloji yo'q odamlarda, chunki unaqa zo'r emas bizda xalq. Lekin shuni qaysi bittasi uradi sizlarni, aytib qo'yay, urib ketadi. Bunchalik qonunsizlik bo'lmagan Toshkentda, ya'ni qonunbuzarlik hokimiyat tomonidan bo'lmagan. E, baraka topkur, buzdirar ekansiz joyda, marhamat, kompensatsiya ber. Amaldagi qonunlarga rioya qilinglar sizlar ham. Buzmayaptimi, noqonuniymi, asos yig'ingda sudga bering, sudda himoya qilsin ikkita tomon bir birini pozitsiyasini, kompensatsiya bering o'rniga o'rin, keyin buzish kerak uni. A bu O'zbekiston qonunsiz davlat emasku, O'zbekistonni bandit davlatga o'xshab ko'rsatib beryapsizlar. Причем buni hokimiyat qilgandan keyin nima deb o'ylasin odamlar? Butun dunyoga sharmanda bo'lib bo'ldikku. Dunyoga o'zi hokimchalik sharmanda qilayotgan odam bo'lmayapti hozir. O'zbekiston qonunsiz davlat degan shunaqa tushuncha olib kelyapsizlar. Bunchalik emasda, xalq foydasi uchun degan piarni qilyapsiz. Balo ham xalq foydasiga emasku. Xalqni o'ylaganingizda ko'chalarni chizdirib qo'yib, shuni anavi pul ishlaydigan soqqali tizim qilib qo'yarmidinglar? Tadbirkorlarni o'ylaganinglarda ana do'konni tepasida yozuvga yopishib, shunga ham pul to'laysan deb shunaqa reklama, eng past yo'ldan yurgan bo'larmidinglar? Agar rost shunday bo'lsa, o'zingizni Toshkent shahar hokimiyati degan so'z uchida mana to'lang bo'lmasam soliq reklama deb. E, shunchalik bo'ladimi? Faqat yangi Yoki ana qurilish sohasida ham yangi soliq, yangi ana majburiyatlar qo'yib tashladinglar. Alal oqibat xalq qiynalyapti, odamlar qiynalyapti. Nimaga? Chunki ular to'laydi eng yakunida. U tadbirkor boshqa siz qo'ygan nagruzkani ustiga mindirib qo'yaveradi tannarxga. Xalq uni to'lovini to'laydi. Tushunyapsizmi? Bunchalik qilmang endi. Siz xalqni qonunga, konstitutsiyaga, davlatga ishonchini yo'qotyapsizlar. Qonunga qaytinglar sizlar ham. Xudo bizga o'zi bor-ku, qonunga amal qiladigan rahbarlar kerak ekan. Muhtaram yosh kattalar, otalarimiz, momolar bormi? Iltimos, duo qilganda shunday so'ranglar. Bizga konstitutsiyaga, qonunga rioya qiladigan, odamlarga rahm qiladigan rahbar ber. Berahm, konstitutsiya buzar, qonun buzar rahbarlardan asra, unaqa kelib qolmasin deb duo qilinglar. Bizda teskarisi bo'lyapti. Qonun buzar insonlar rahbar bo'lyapti. Xalqdan qonunga rioya qilishni talab qiladi, lekin o'zi amal qilmaydi. Mana bugungi ana shu Toshkent shahar hokimi va uni jamoasini yuzi. Boshqa ta'rif yo'q sizlarga. O'zbekistonni, Toshkentda tarixidagi eng yomon hokimlik qilgan anaqa nom bilan qolasizlar tarixda. Bunchalik bo'lmaydi-da. Ana ilgari ko'p tanqid qilgan o'sha Jahongir Ortiqxo'jayev ham Covid vaqtida ko'rganman, maqtash emas, lekin Covid vaqtida biz ko'rgan bir ikkita qilgan ishlari bor edi u kishini. Odamlar e'tiroz qilsa ham, tadbirkorlikdan chiqqan boshqa. O'sha tadbirkorlikdan topgan pulini odamlarga ishlatar edi kerak joylarda. Ko'rganmiz, Covid sentrda vaqtida katta-katta Covid markazlar qurib tashlagan, o'zini eski firmalari nomidan. Hozirgi hokimni unday qildi deyilmayapti. Shunchaki qonunga rioya qiling. Buzasizmi, qurasizmi, qonunga asosan qiling siz ham. Xalq ko'rib turibdi sizni noqonuniy qilayotgan ishlaringizni. Bu zo'rlik bilan qancha vaqtgacha qo'rqitasizlar? Bilamiz, prokuratura, sud, boshqa hammasiga ta'sir ko'rsata olasizlar. Mana shu fikrim uchun meni ham xohlasangiz bir narsalar qilishni o'ylab yurgansizlar. Qiling. Agar mana shu yuzingizga haqiqatni aytgani uchun jazolatish kerak bo'lsa, tayyormiz jazoga. Ko'zinglar moy bosib qo'ygan. O'zingizdan podsho yasab olgansiz. Cheksiz ana feodal, istagan huquqqa ega bo'l. Hatto qonun, konstitutsiyaga ko'ndalang qo'yib yuboryapsizlar. Konstitutsiyani kafolatchisi prezident. Siz prezidentni ishonch oyoq nimasiga ham bildirgan nima hurmatiga ham oyoq qo'yib yuboryapsizlar. Obro'sizlantiryapsizlar xalqni oldida. Qonunga qayting. Sizdan bor yo'g'i so'rayotganim shu. Qonuniy ishlang siz ham, iltimos. Xalqdan qolganlardan qonunga rioya qilishni so'rayapsiz-ku. Qo'lingizdagi kuch vositalaridan, imkoniyat, ma'muriy richaglarni dafka qilish, buzishga sarflayvermasdan qonun yo'lidan yuring. Ana shunda siz kuchli bo'lasiz. Siz juda ham zaif odam ekansizlar. Kuchsiz ekansizlar. Nimaga? Shuncha imkoniyat bo'lib turib, qonunga rioya qilmasdan zo'rlik yo'lidan ketyapsizlar. Istagannikini buzdiryapsizlar boshqa. Qonun bilan borib sudda kurashinglar. Qani kim haq ekan? Yo'q, u yo'ldan borilmaydi. Hamma silovoy struktura boshqa ishga solib, bos davay bo'lyapti. Ertaga ketasiz ham amaldan. Va Toshkentda tarixda eng yomon hokim bo'lgan degan nom bilan qolasiz. Mani fikrim shunaqa. Men bunchalik yomon hokimlik qilgan odamni bilmaganman shu paytgacha, ko'rmaganman. 23-yilda bahorida va'da beruvdingiz. Hozirgi hokim Toshkent eng ekologik yaxshi qulay shaharga aylantirib beraman deb. Qani va'da? Eng ekologik yomon hududga aylanib qoldi. Havosi iflos hududga aylanib qoldi. Allergik kasalliklar tarqagan hududga aylandi. Chirchiq bo'yini chiqindixona qildirtirib yotibsizlar. Daraxt kestirtirib yotibsizlar bu yoqda, zo'rlik qilib, u yoqdan bu yoqdan dafka qilib chiqartirib. Eng yaxshi daraxtzor joylarni berib yuborgansizlar ana qurilishga, boshqaga. Mana shunday hokim bo'lib qolasizlar tarixda. Qonunga qayting. O'zi hokimlar saylov tuzumiga o'tishimiz kerak. O'tsak, o'shanda odamlar qonunga itoatkor rahbarlar kelishiga ana sababchi bo'lgan bo'lardi. Qonun buzarlar kelib qolyapti mana bunaqa. Noroziman men shaxsan. Shaharda bo'layotgan elektr stansiyalarni bu yoqda zaryadlash, elektromobillarni ana shuncha qilayotgan islohotlarni rasvo qilyapsizlar, ularni buzdirib. Bu yoqda xususiy mulk daxlsizligi masalasida O'zbekiston o'sha bitta indikator bor, xususiy mulk daxlsizligida dunyoda 139 ta davlat o'shanda baholansa, O'zbekiston 138-o'rinda turibdi. Mana shunday odamlar ham hissa qo'shyapti shunga. Mulk daxlsiz emas degan tushuncha olib kelyapsizlar. Bitta hokim kelib beradi, qonuniy qilib, kadastr qilib, bechorani inson tadbirkor ishonib pul tikib ishlatadi, keyingisi keladida uni ya noqonuniy buzdiradi. Bu banditlik-ku. O'zbekistonni unday ko'rsatmanglar. Shuning uchun shu fikrimni aytib qo'yishim kerak. Eng pazor qilgan shaharni eng yomon hokim bo'lgan shunaqa nom bilan qolasizlar. Bu sizlarga berilgan baho. Bu meni fikrim. Konstitutsiyada berilgan o'sha huquqdan kelib chiqib bildiradigan fikrim. Sizlarga maqtov qanchalik konstitutsiyaga, qonunga to'g'ri kelib o'zingizlarga yoqadi-ku, bu tanqidni ham qabul qilasiz endi. Salbiy bahoni ham. Va shunaqa ekologiyaga dushmanlik qilyapsizlar har tomonlama. Xalqni sabr kosasini to'ldirib yuboryapsizlar. Xalqdan, odamdan qonunga, konstitutsiyaga rioya qilish talab qilasizlar-da, so'raysizlar, lekin o'zlari amal qilmasmish. Juda zo'r-ku bu. Unaqada davlatga ishonch qoladimi odamlarda? Bizni kuzatib turgan yoshi kattalar bo'lsa, yoshi kichkinami, hammanglardan meni iltimosim, so'rovim shu. Mana Ramazon vaqtlari, ro'za vaqtlari, undan keyin ro'zadan keyin ham o'tarmiz. Duo qilasizlar-ku, duo qilganda iltimos so'ranglar, bizga qonunlarga amal qiladigan hokimlar ber. Konstitutsiyani buzmaydigan, xalqni oyoq osti qilmaydigan, xalqni qaqshatmaydigan odamlar rahbar bo'lib kelishini so'rab duo qilinglar, iltimos. Eng birinchisi qonunga amal qiladigan, qonunga bo'ysunadigan, prezidentning farmonlariga bo'ysunadigan odamlar rahbar bo'lib kelishini so'ranglar duolarda, iltimos. Shu kuzatib turganlardan qolganlarga insof bersin. Qachondir bizda ham mana shu qonunlarga bo'ysunadigan rahbarlar kelib qolar. Shu kunlarni kutib yashaymiz, umid qilamiz. Lekin biz qonun yo'lidan yurishda davom etamiz. Sog' bo'ling, sog' omad bo'ling. Aytayotgan gap va qilayotgan ish doim bir bo'lsin.